qaysi kompaniya 5 yildan beri tinimsiz bemorlarni qo'ya oladi? 3-4 stadiya gonoartroz bu. Shu aytaman, shuni deyman, boshda olganimda. Biroq unday deydi, biroq unday deydi. Oxiri 1-yil boshlanganda ikkinchi qizimni uzatdim, Alijon bormadi. Voy. Turolmadim, joyimda yotdim. Bitta aybim nutvani 6 oy ichdimda, oraga davolanay deb to'xtatib tashladim. Xudoga shukr, hozir juda sulay o'tardim. Hozir kuchayapsiz. Hozir yaxshi, endi immunitlarim kichik ko'tarildi. Yaxshimisiz? Yaxshi-ku, qo'llaringiz ancha. Ancha yaxshi. Mana-ki Poliartrit qo'llaringiz ozgina qiyshayishni boshladimi, bukilishdi, uje bu tuzalyapsiz degani. Poliartritlar 24 soat og'riydi. 206 ta suyagi hamma yoq og'riydi. Kun issiq bo'lsa ham og'riydi, kun sovuq bo'lsa ham og'riydi. Bu tushunarsiz og'riqda bu. O'shaning uchun ilm-fanda poliartritni yillar davomida tuzalasan degan. Juda sekin. Nima uchun sekin? Chunki kollagen degan narsa borda, organizmingizni kollagen bilan to'yintirish kerak. Siz vaqtida sog'lig'ingizga e'tibor bermagansiz. Mehnatni qilgansiz, yuravergansiz, ishlavergansiz, zaxdami, to'xtami yuravergansiz, zaxda ko'p turganmisiz, namda qo'lingizni suvga ko'p tiqqanmisiz yoki remat. Melikda yurdim. Meni onam ham Surxondaryolikda, eslayman, shu veli haydashardi. Faqat shu Termizda, Surxondaryoda ayollar paxtaga, ishga, zavodlarga, velida bor. Hozir ham veli haydashar ekan ayollar. Toshkentlarda yo'q. Faqat mana shu Surxondaryoda bor. Boshqa viloyatlar, Buxoro, Xorazm, o'tlarda ko'rmayman. Faqat Surxondaryo 70, yo'q, 70 emas. 75 faqat veli yuradi. Veli haydaydi. Zo'r haydaydi bular. Shu ishimiz tez qilib olay deb velikda yurdimda, qishin, yozin. Ayniqsa Covidda juda nima bo'lib qoldik-da. Odamlarni quvamiz, uyingga kir, bunga kelma, bunga kelma dedik. Oxiri o'zi yiqdi. Oxiri o'zi yiqildim. Bitta gap aytaymi? Eng zo'r bu kuch bilasizmi nima? Sabr. Sabr. Eng katta kuch bu sabr. 53 yoshdamisiz? Ko'z tegmadi, yosh ko'rinasiz ancha. Allohim aytganingiz kelsin. Bu Surxondaryoning issiq sizni hech qoraytirmadimi deyman? Yo'q, shu uyda yotaman-da, tashqariga chiqa olmayman. Yotganingizga qancha bo'ldi? Voy, jabr. Yotaman-da desangiz, men o'ylanman biror. Bu poliartrit bo'lgan biladi-da. 25 yillik poliartritlarni bilaman. Mana shularni guruhlarni kuzataman. Ey Allohga shukr men. Endi 5-yil. 25 yil. Ana opa bor-ku, o'zi Xorazmlik Chirchiqda yashardi. 45-46 yosh. Korobkalarni to'g'rilab qo'yaman dedi. Hozir Rossiyaga ishga ketaman deb yuribdi. Mana yuridan bersin. Tushunyapsizmi? Rossiyaga ishga ketaman deb yuribdi. Men kuzatib o'tirgandir balki meni hozir. Rossiyaga ishga ketaman deydi, men deydi. Mayli, jim o'tiring deyman, qayerga ketaman deyapsiz deyman-da. Ana vodiylarda poliartritlar o'sha o'limini bo'yniga olib, bo'ldi, o'sha o'laman deb ana qilgan, meros yozganlar ham bo'lgan. Ana vasiyat yozib ketganlar ham bo'lgan, nechtasi. So'ramang, meni aytmang. Siz nima qildingiz? Men ham shuni deganman-da. Nima dedingiz? Boshlanganda. Ketdim dedim, mana qo'llarimni to'g'rilab olaman o'lganimda deyman. Qo'llab qashayib qo'y. Anaqa bo'lib qoldi? Qanaqa bo'ldi holat? Bo'lib qoldi-da. Ha, poliartritda qo'llar mana bunaqa holatga kelib qoladi-da, ichkariga qotib qoladi. Hozir endi mana ikkitasi kelyapti. Xudoga shukr, men tamom dedim. Ro'molda ham ishlolmaysiz-da, ko'rpani ushlolmaysiz. Men vodiyda eshitdim, onaxonlar gapirganda ko'zimga yosh kelardi. Shunda deydi, boshimdagi ro'molimni usholmasdim deydi-da. Shu ro'mol tushib qolsa, ro'mol necha kilo, necha gramm u? 10 grammmi, 50 grammda 50 gramm ro'molni usholmasdim derdi-da, bilasizmi? Uni gapirish qiyin. 1-yil boshlanganda ikkinchi qizimni uzatdim, Alijon bormadi. Voy. Turolmadim, joyimda yotdim. Allohga shukr, yaxshiman, Xudoga shukr. Bitta aybim nutvani 6 oy ichdimda, oraga davolanay deb to'xtatib tashladim-da. Bashda 2 oymi, 2,5 oy. Sizni ongingizni buzishganda, ongingiz zaharlashgan sizda. Hozir ham masalan ishtasiz. Shunday deydi, hozir yurdim, endi gormon olganman. Yurardim, ana yurardim. To'xtat, ichma deganlarni eshitdi, lekin jon o'zimdagi. Bizda xalq shunaqada og'rigan bemorni cho'kayotgan odamga yoniga qayiq jo'natishni o'rniga o'sha qayiq cho'kayotgan qayiqqa yana tosh botirib qaytib chiqmasin deydi-da ko'pchiligi. Bahoraxonni sarson qilaman, singiljonim deb bo'lyapman, singiljonim deb o'ylayapman. Siz Alijonni bemori ko'p. Bahoraxonni qo'ymayman.
yarim kechasigacha ham yozgan paytlarim bo'ladi. Mana yo'q, ko'ryapsizmi? Yo'q, mana bunaqa narsada 6 oy ichadi, 7 oy ichadi, 1 yil ichadi. Bu ham xastaligi, bu oddiy qorni og'riq kasallik emas deyman-da. Sizlar deyman, yillar davomida orttirgan kasalliklar deyman, dard botmonlab keladi, mis qoplab chiqib ketadi deyman, tanadan deyman. U piyola bakal keladi, lekin yarim piyola chiqishi mumkin yoki sig'itda qoshiqda chiqib ketishi mumkin kasallik. Chunki siz 53 yil davomida shu umringizni bir 25 yoshni buyog'ini hisoblasangiz, 28 yil yiqqan kasalingiz u 1 yilda chiqib ketsa, u nima bu unda? U kasallik emas ekanda unda u. To'g'rimi? Shunday. Har bir dardda o'zining mashaqqati bor. Dard bekorga berilmaydi. Yana bitta xatoyim nutlarni 2 yil kuzatdi. Gruppada borman, lekin 2 yil kuzatdi. 2 yil siz orada o'zingizga kuch idrok yig'ib olishgunizcha katta vaqt ketgan. Shu aytaman, shuni deyman boshda olganimda. Bir unday deydi, bir bunday deydi. Oxiri gruppada Alisher aka bor Xorazmda. Mana hozir ham ko'rib o'tiribdi gruppada Alisher aka. Sizga u kishi yozgan ko'zim yaxshi bo'ldi. Nima ichib dedi. Hozir mening ko'zim katarakt operatsiya degan. Voy. Keyin mana shu kishi yaxshi bo'ldi. Lishkasiga yozib boshladi. Qanday bo'ldi, nima bo'ldi? Yo'q, yaxshi, Xudoga shukr, rahmat shu insonga. Motivatsiya berdi. Toshkentda Durdonaxon bor. U kishi Karim opa. Молодец, rahmat. Ular o'zi bir-biri bilan qalbda tuzalib olib, bir-biri bilan qardosh bo'lib ketgan. Oyshaxon ona. Ko'p kirmayman, kam yozaman. Lekin har kun kuzataman. Yaxshiman deganlarga xursand bo'laman. Bitta narsada mana qarang, ko'pchilik aytaman-da. Mana qaysi kompaniya 5 yildan beri tinimsiz bemorlarni qo'ya oladi? Tinimsiz shuncha odam tuzalgan odamlarning soni shunchalik ko'pki, men bir o'zimman. Ulgurmayman hammasini bilan intera olishga. Agar meni 10 ta bo'lganimda, bizlar kuniga 100 ta tuzalgan insonni qo'yardik. Chatga kiraman, chat qilasiz. Alijon, assalomu alaykum, Alijon deb qolaman. Hech kim menga navbat bermay, yig'layman. Bular deyman, "Yo'q, deyman, buncha ichgan odamlar indamay deyman, tursa bo'lmaydimi?" Tuzalgansizlar jin tursa birpassiz. Tuzalganlar jin tursa bo'lmaydimi deyman. Keyin yo bir bola qilib Baxarxonga elashib qoldim. Sizga elasholmadim. Bular ana guruhni borilarda. Bularni o'ta olmaysiz. Bular agar javob bermasangiz, shuni rasmini qo'yib chiqib oladi-da. Meni ko'ryapsanmi deydi. Ha, desa, bo'ldi, endi gaplashamiz deydi. Endi bir gaplashamiz deydi-da. Xudoga shukr, hozir juda sulayib o'tardim. Hozir kuch yig'ibsiz. Hozir yaxshi, endi immunitlarim pichik ko'tarildi-yu. Shu mana bo'yim bilan qo'ldagi og'riq ketish qiyin bo'lyapti-da. Poliartrit bu. Bu ko'chuvchi og'riq deydi buni. Reumatoidni poliartrit sizda. Sizda og'riq bu yoqdan bu yoqqa ko'chib yuradi. Inshaalloh mana hozir ekstra chiqyapti, nutva ekstra chiqdi. Vitaminga boy. Hech o'zimga qaramadim, Alijon. 36 yoshimda klimaks davrga o'tib ketdim. Klimaks o'tib ketib qoldi, 36 yoshda. Shu 5 ta farzand tug'dim. 36 yoshgacha 5 ta farzand tug'dingiz. Ha, bu yana 8 ta qilmabsiz-da. Yo, Allohning o'zi nima qildi? Bunga indamasam olib tug'adi dedimi? Bu Surxondaryo jarovda ser farzand-da bular. Bular soatiga, kuniga bang. Ana. Tizzamda tosh bor-da. Qayerda? Tizzada tosh bor-da. Sizda toshma, tizzada bosolmayman. Tizzada 4-daraja yemirilish bor. 3-4-stadiya gonoartroz bu. Tizangiz yemirilib ketgan 4-daraja. Mana. Oldingiz shekilli o'zi o'zgarishlar bo'lgan, chunki anaqa ichganlar bular kollagen, gallon, bu hozir aytaman. Ichish boshlaganlar. Bu eskisi menimcha bu. Bu nechanchi yil tushgan? Siz tushib keldingiz-ku, shunda tushganim. Bu 1-oy 1-chislo. Tug'ilgan yili. Eskilari u gruppaga chiqqanman, gruppada qolib ketgan. Oldingilari. Aprellarda tushgansiz. Artrit 3-степень диффузный остеопороз обеих коленях. 3-stadiya osteoporoz bergan sizda. Deformatsiya ham bor. Mana poliartrit bergan 3-stadiya. Oho, rema faktorlari balandligini qarang. Siz anaqa kalsiy kurkumin imbir boshlagansiz? Yo'q, faqat men glutamin, xandratin, keyin vitaminni. Oy bosib ichishingiz kerak. Kalsiy kurkumin imbir. Bosib ichishingiz 3 oy tutmasdan. Gemokardial bilan serotonin ichdim. Serotonin ichasiz, o'sha vaqtda og'riq qoldirib beradi. Bo'g'imlarda ham ozgina qiyinchiliklar bergan ekan, deformatsiyalar. Lekin yaxshisiz opa ancha. Ancha yaxshisiz. Allohga shukr, ancha yaxshi. Ko'z tegmasin, ancha yaxshisiz.
Faqat barmoqlarda sal og'riqlar borda. Og'riq bor. Shu yerda hamma joy. Chunki zichligi yo'qolganda ozgina. Zichligi yo'qolgan. O'shaning hisobiga og'riq beryapti. Hammasi bor nutfada. Eshitdim, o'qiyapman. Ana uni ichganingizdan keyin ana endi effekt tezlashadi. Ekstra bilan qo'shib ichasiz, xudo xolasa, Alloh nasib qilsa, keyingi safar kelgan agar yugurib o'zingiz chiqmasangiz, kelmayman boshqa. Va'da bilasan, men va'da berib ketaman hamma joyda. O'zingiz oyog'ingiz bilan chiqib meni kutib olmasangiz, men kelmayman deyman. Nasib chiqaman.